Alaykum obunachilar, mana egiz qo'y chiqar deganlarga mana egiz qo'ydan 2 dona yetib keldi mana. Mana obunachilar. Ikkovi ham egiz. Mana qorali bittasi erkak, bittasi irg'achi. U mana uniki ikkovi ham irg'achi qo'zisi. Mana obunachilar. Mana inalar tishi 6 kunlikdan. Mana obunachilar, qo'zisi ikkovi ham 2 kunlik. 2 kunlikdan bo'ldi. Obunachilar mana. Sarg'am yeb ichishiga garantiya obunachilar. Чисто hisori. Ikkovi ham obunachilar mana. Mana obunachilar yeb ichish garantiya obunachilar. Kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlari qolar, telefon nomerda ish bitadi obunachilar. Telefon qilaverasizlar. Ikkovi ham yeb ichish garantiya. Savdo telefonda ish bitadi. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab obunachilar, mana O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bepul. Uyi bo'lsa bo'ldi obunachilar. Mana yillari ham katta-katta. Siyirnikidan katta bo'lyapti obunachilar. Bolalar 2 kunlik bo'ldi obunachilar. Jinlar mana. Sizlar zo'r ekan mana. Telefon qilaverasiz, telefon nomerlari qoldiramiz.